Hurmatli tarix tinglovchilari, sizlar bilan Amir Temur bobiga bag'ishlangan video darslarimizni davom ettiramiz. Demak, bugungi mavzumiz 33-chi mavzu Amir Temur davlatining tashqi siyosati. Ushbu mavzuda bizga kerak bo'ladigan asosiy birinchi, demak, testimiz bu Amir Temur davlati o'z davrida dunyoning nechta davlati bilan savdo, iqtisodiy va madaniy aloqalar o'rnatganligini bilishimiz kerak. Biz avvalo buni bilishimiz kerakki, Temur o'z davrida dunyoning 8 ta buyuk davlati bilan aloqalar o'rnatgan. Demak, birinchisi o'sha davrning eng buyuk davlatlaridan biri Vizantiya, ikkinchisi Turkiya, uchinchisi e'tibor beramiz Hindiston, to'rtinchisi Ispaniya, beshinchisi Fransiya, olti Angliya, yetti Mo'g'ullar davlati hisoblangan Oltin O'rda, sakkiz esa Mo'g'uliston davlati. Oxirida biz qo'shamiz o'sha Xitoy kabi davlatlar. Endi Amir Temur quyidagi yuqoridagi davlatlar bilan demak iqtisodiy, siyosiy, madaniy aloqalar o'rnatdi, lekin o'z davrida bilishimiz kerak bo'lgan keyingi testimiz shundan iboratki, Temur tashqi siyosatda o'z oldiga nechta maqsad qo'ygan. Amir Temur tashqi siyosatda avvalo davlatining tashqi siyosatida o'z oldiga 3 ta maqsad qo'ydi. Birinchisi, qo'shni mamlakatlarda o'z ta'sirini mustahkamlash. Ikkinchisi, demak, mamlakat xavfsizligini ta'minlash. Mamlakat xavfsizligini ta'minlash, qo'shni mamlakatlarda o'z ta'sirini mustahkamlash va uchinchisi, dunyoning 7 ta davlati bilan aloqalar o'rnatish. Tepadagi davlatlar deyarli, demak, Turkiya, Hindiston, Xitoy, Venetsiya, Ispaniya, Fransiya va Angliya. Demak, bu Temurning o'z oldiga qo'ygan tashqi siyosatdagi maqsadi edi. 14-chi asr oxirida Amir Temur davlati hukm surgan davrlarda, ya'ni mana bu davrda dunyoda quyidagi 4 ta davlat eng qudratli davlatlar sifatida tarixga kirdi. Bular biz o'rganayotgan Amir Temur davlati, Turkiya davlati, ya'ni Usmonlilar imperiyasi, Misr va Oltin O'rda davlati edi. Lekin ushbu davrda Amir Temurga eng buyuk xavf bu albatta Usmonlilar imperiyasi edi. Usmonlar Turklar imperiyasi. Chunki bu imperiya o'z davrida Temurga qarshi Mo'g'uliston, Oltin O'rda va Misr davlatlari bilan ittifoqda edi. Amir Temur imperiyasiga qarshi. Mo'g'ulistonda axir Mo'g'uliston istibdodidan xalos etib mamlakatda Amir Temur hokimiyati o'rnatilgan bo'lsa-da, lekin barcha muammolar hali hal etildi degan emas edi. Chunki diqqat qilamiz, Amir Temurga birinchi xavf o'sha Mo'g'uliston tarafidan keldi. Mo'g'ullar Amir Temurga qarashli ikkita shaharni doim har yili kelib talon-toroj etar edi. Bular birinchisi Toshkent va ikkinchisi Farg'ona vodiysi. Bu Amir Temur hal qilish kerak bo'lgan birinchi muammo, ya'ni Mo'g'ullarning Toshkent va Farg'onani har yili kelib talon-toroj qilishi edi. Ikkinchi muammo esa Oq O'rdada, ya'ni Jo'chi ulusi Xorazm bilan birlashib Temurga qarashli 3 ta shaharni har yili kelib vayron qilar edi. Birinchisi Buxoro, ikkinchisi Chorjoy va uchinchisi Qarshi. Demak, Amir Temur davlati o'rnatilgandan keyin ham unga dastlabki ikkita xavf ko'rdik. Mo'g'ullar va Oq O'rda Xorazm hukmdorlarining birlashib Buxoro, Chorjoy, Qarshiga hujumlari edi. Endi bularni bartaraf qilmay turib Temur o'z davlatining xavfsizligini ta'minlay olmas edi. Tarixchilarning guvohlik berishicha Amir Temur hamma muammolarni muzokaralar yo'li bilan hal qilishga uringan, lekin buni foydasi bo'lmagandan so'ng 1371-1390 yillarda jami 7 marta harbiy yurish qildi va o'sha 7 marta harbiy yurishdan so'ng Mo'g'ulistonda tinchlik o'rnatish va uni o'z davlat tarkibi to'liq qo'shib oldi. Demak, biz yuqoridagi o'tgan mavzularda takrorlagan edikki, Temur 5 marta yurishda qaysi mintaqaga qildi desa, Xorazm edi. O'sha 1372-1388 yillarda. 7 marta yurishda qaysi hududga qildi desa, demak, ikkinchisi bilishimiz kerakki, bu Mo'g'ulistonda 71-chi, ya'ni 1371-1390 yillarda. Endi Amir Temur davlati hukm surgan davrda tashqi siyosat aloqalari. Demak, biz avvalo Misr haqida gaplashamiz. Misr Temur hukm surgan davrda Misr sultoni Barquq edi. Barquq bilan Amir Temurning aloqalari 1385 yildan boshlandi. Ya'ni o'z davlatiga asos solganidan keyin ancha yil o'tib, ya'ni o'sha 1370 yilda taxtga chiqqan bo'lsa, oradan 15 yil o'tib, ya'ni 1385 yilda Misr bilan aloqalar boshlandi sulton Barquq bilan. 85 yilda boshlangan aloqalar asosan 86 yildan Temurning vafotiga qadar, ya'ni 1405 yilgacha davom etdi. Va faqatgina Misr sultonlari bilan emas, e'tibor beramiz va uning Suriyadagi noiblari bilan ham aloqalari davom ettirgan Temur jami 25 marta maktub va elchilar almashildi Misr bilan. Lekin Misr sultoni Barquq bilan do'stona munosabatlar o'rnatilishi savdogar va tijorat ahillari bemalol bordi-keldilarini amalga oshirishlari uchun muhim edi. Biroq sulton Barquq Amir Temurning jo'natgan elchilarini e'tibor beramiz, qatl etib takliflarini rad etardi. Keyinchalik Amir Temur 1402 yilda Anqara jangida sulton Boyazid ustidan g'alaba qozongandan so'ng, e'tibor beramiz, Misr
o'z itoatkorligini, ya'ni aynan Misr Amir Temurga jangsiz taslim bo'ldi. Dastlab Temurga bo'ysunmagan Sulton Barquq Amir Temur Bayezid Yildirimni mag'lub qilgandan so'ng Anqaraning chubuq mavzeida Misr taslim etdi. Taslim bo'ldi o'zi. Endi Temur yordamida diqqat qilamiz, biz o'tgan darsda ham aytgan edik, Oltin O'rda taxtida To'xtamishxon haqida to'xtalgan edik. Biz yaxshi bilamizki, To'xtamishxon Oltin O'rda taxtiga kelishda bevosita Amir Temurning yordami katta edi. Agar qisqacha qiladigan bo'lsak, aynan Amir Temurning harbiy yordami tufayli To'xtamishxon Oltin O'rda taxtiga kelgan edi. Biroq To'xtamishxon Amir Temurga ochiqdan-ochiq qarshi chiqib, uning hududlariga ko'z olaytirdi. Masalan, To'xtamishxon diqqat qilamiz, Misr, Iroq va Turkiya bilan ittifoq tuzdi. To'xtamishxon e'tibor beramiz. To'xtamishxon bu davlatlar bilan ittifoq tuzib, Amir Temurga zarba bermoqchi bo'ldi. E'tibor berishimiz kerak, o'sha To'xtamishxonning qaysi davlatlar bilan ittifoq tuzib, Temurga zarba berishi haqida. Endi, masalan, 1384-yilda o'sha To'xtamishxon Misr sultoni Barquq oldiga elchi yubordi. Shunaqa bir taklif kiritdiki, ya'ni Misr bilan Oltin O'rda birlashib, Amir Temurni yo'q qilaylik degan taklif bilan chiqdi. Demak, taklif Misr sultoni Barquqqa berilyapti, Oltin O'rda xoni To'xtamishxon tomonidan 1384-yilda. Yaxshi. Bunday taklifga shu yili diqqat qilamiz, Misrga kelgan Turkiya va Sivas elchilari ham qo'shildi. Demak, taklif Oltin O'rdadan chiqdi, Misrga berildi, qo'shildi Turkiya va Sivas. Demak, jami 4 ta davlat birlashdi. Oltin O'rda, Misr, Turkiya, Sivas. Umumiy maqsad bitta, Temurni yo'qotish. Demak, o'sha Turkiya, Misr, Oltin O'rdan yaqinlashuvi esa Amir Temur davlatiga jiddiy xavf tug'dirar edi va bu xavfni Temur diqqat qilamiz. Shuning uchun ham e'tibor beramiz, Amir Temur bu harbiy ittifoq harakatiga kelishga yo'l qo'ymadi. Ya'ni Temur bu borada ittifoqchilarini bittadan safdan chiqarish siyosatini yuritdi. Ya'ni hammasi bilan birdaniga emas, har biri bilan bitta-bitta jang qildi. Masalan, 1395-yilda To'xtamishxonni mag'lub etgan Temur, yana qaytaramiz, 1402-yilda Turkiya sultoni Yildirim Bayezidni mag'lub qildi. O'z-o'zidan Misr, Turkiya, Oltin O'rda ittifoqi harakatga kelmadi Amir Temurning sa'yi harakatidan so'ng. Diqqat qilamiz. Endi Amir Temur va Xitoy munosabatlari. Diqqat qilishimiz kerakki, o'sha Amir Temur hukm surgan davrda Osiyoda uning eng katta xavf bu aynan Xitoyning Ming imperiyasi edi. Chunki Sharqning eng katta davlatlaridan Xitoy bilan munosabatlar Amir Temur bilan doimiy jiddiy bo'lib borar edi. Sababi, oddiygina sababi. Bunga diqqat qilamiz, Xitoy davlatining ulug' davlatchilik siyosati sabab bo'ldi. Bu nima degani? Ya'ni Xitoy davlati Ming imperatorlari Xitoyga qo'shni bo'lgan mamlakatlarni e'tibor beramiz, Xitoyga qaram deb hisoblar edi. Garchi qaram bo'lmasa ham. Agar Amir Temur Xitoyga sovg'a salom yuborsa, minglar bu sovg'a salomni o'lpon deb qabul qilar edi. Qaysarlik bilan. Amir Temur ham Xitoy elchilari bilan shunga yarasha munosabatda bo'ldi. Nima uchun endi 14-asrda Xitoy imperiyasi o'zini Temurdan da ustun qo'ygan davrda Amir Temur bularga xuddi shunaqa muomalada bo'ldi. Ispaniya elchisi e'tibor beramiz. Ruy Gonsales de Clavi xoniga ma'lumot berishicha, 1404-yilda Samarqandga Xitoy imperiyasining elchilari keldi. Va elchilar kelib, boshqa mamlakat elchilaridan diqqat qilamiz, yuqoriroqqa o'tkazib qo'yildi. Temur buyrug'i bilan ko'ra, ular ham boshqa mamlakat elchilari qatoridan, ya'ni juda ham quyiroqqa o'tkazilganligi ma'lum bo'ldi. Bu o'sha Xitoy elchilarining pastdan yuqoriga o'tkazib qo'yilganligi haqidagi ma'lumotni ispaniyalik tarixchi, ispaniyalik sayyoh Klavijoning esdaliklaridan bilamiz. Biz o'tgan darsda o'sha Ruy Gonsales de Klavijoning esdaliklari Ispaniyaning qaysi shahridan chiqqanligini ham eslagan edik. O'sha esdan chiqarmasligimiz kerak, Sevilyasi edi. Endi diqqat qilishimiz kerak bo'lgan keyingi jihatga qaraymiz, xalqaro vaziyat. Temur mana shunaqa vaziyat bo'lib turgan vaqtda endi xalqaro vaziyat qanaqa edi dunyoda? Umumiy jumla qilamiz mazkur testni, ya'ni Amir Temur davlati o'sha 15-asr boshida, 1400-yillarning boshida dunyoga bevosita Bolqon yarim oroli, mana e'tibor beramiz, Bolqon yarim oroli va Yevropaga Usmoniylar sultoni Bayezid xavf solib turgan edi. Lekin Bayezid shuni bilish kerak ediki, Bayezid Bolqon va Yevropaga xavf solib turgani bilan unga g'arb tomondan bizning bobomiz Amir Temur jiddiy xavf solib turar edi. Butun dunyo tarixchilari biladiki, Bayezid Bolqon va Yevropaga xavf solib turibdi. G'arbdan Amir Temur unga yaqinlashyapti. Bu ikki imperiyaning demak jang qilishi, to'qnashishi muqarrar edi. Demak, avvalambor Bayeziddan yengilib, o'z yer va mulklaridan mahrum bo'lgan Kichik Osiyo diqqat qilamiz, mamlakatlari hukmdorlari madad istab Amir Temurning Qorabog'dagi qarorgohiga bordi. Bu test, ya'ni Anqara jangi oldidan Amir Temurning Kichik Osiyodagi qarorgohini belgilang desa, siz Qorabog' deb javob berasiz. Endi bilishimiz kerak bo'lgan keyingi ma'lumot nima? Ya'ni o'sha Qorabog'dagi o'rdagohiga dunyoning qaysi davlatlari iltimos qilib, Bayezidni mag'lub etishiga yordam so'rab Amir Temurdan murojaat qildi. Birinchisi, diqqat qilamiz,
Birinchisi Vizant imperatori, ikkinchisi Galatadagi Genuya hokimining noibi. Demak, bir Vizant imperatori, ikki Genuya hokimining noibi, uch hatto buyuk fransuz qiroli, to'rt Sultoniya shahrining katolik missionerlari. Yordam so'rab Amir Temurga murojaat qildi. Ular aytdiki, agar siz, ya'ni Amir Temur Boyazidni mag'lub qilsa, sizga Boyazidga to'lab kelingan diqqat qilamiz, Konstantinopol va Pera shahrining bojini bundan keyin sizga beramiz dedi. Vizantiya, Genuya, Fransiya va Sultoniya shahrining katolik missionerlari ikkita shahrning bojini avval Boyazidga to'lar edi. Endi agar Boyazidni Temur mag'lub qilsa, Temurga, demak, berishga rozi bo'ldi. Tarixchilarning fikricha, Amir Temurga bunday taklif ma'qul tushadi. Sababi va juda ham oddiy. Ya'ni, diqqat qilamiz, Boyazid Yildirimda dengiz floti bor edi. Amir Temurda esa dengiz floti yo'q edi. Aynan Turkiyani dengiz sohildan tayanchidan ajratish uchun dengizdan madad zarur. Shuning uchun ham bu yuqoridagi to'rt davlatning taklifini dengizdan yordam olishni maqsad qilgan Temur qabul qildi. Va diqqat qilamiz, 14-chi asr oxiri, 15-chi asr boshlarida Boyazid Yildirimga zarba berish uchun Amir Temurga qulay xalqaro vaziyat paydo bo'ldi. Endi avvalo o'sha elchilik aloqalari, Yevropa davlatlari bilan Amir Temurning qilgan elchilik aloqalari. Anqara jangida diqqat qilamiz, biz bitta eslab olamiz shu Anqara jangini, 1402-yil Anqaraning Chubuq mavzeyida bo'lgan edi. O'shanda turklarning 160 ming kishilik qo'shinini mag'lub qilgandan so'ng butun Yevropa davlatlari bilan Amir Temurning munosabatlariga ijobiy o'zgarish ro'y beradi. Ya'ni butun Yevropa davlatlari Amir Temur davlati bilan qiziqib boshlaydi. Masalan, diqqat qilamiz, 1402-yilning yozida Amir Temur Yevropaning eng buyuk ikki davlatiga, demak, birinchisi Fransiya, ikkinchisi Angliyaga maxsus elchi bordi. O'sha paytdagi fransuz qiroli Karl 6, ingliz qiroli Genrih 4-chi edi. Elchilar dastlab Angliyaga emas, Fransiyaga yetib bordi. 402-yilning yozida, demak, Samarqanddan yo'lga chiqqan elchilar 403-yilning may oyida Parijga kirib bordi. Ya'ni Karl 6ning huzuriga. Temur elchilar orqali ikki mamlakatning savdogarlari uchun erkin savdo munosabatlari olib borilishini ta'minlash, agar qirol hamda gersoglar rozi bo'lsa, buni bitim yoki shartnoma bilan mustahkamlaylik degan taklif kiritdi. Keyin ikki davlat, ya'ni Samarqand Temuriylar davlati bilan Fransuz davlati o'rtasida erkin savdo sotiq bo'lsin. Agar siz va gersoglaringiz rozi bo'lsa, bitim tuzaylik dedi. 1403-yilning 15-iyun kuni Fransiya qiroli Karl 6dan javob elchisi keldi. Shunaqa Fransiya mamnuniyat bilan sizning, demak, o'sha taklifingizni qabul qiladi degan mazmunda. Endi testlarimizda shu savol ko'p tushadi. 1403-yil 15-iyun Temurning siyosiy hayotda qanday o'zgarish bo'ldi? Ya'ni Fransiya qiroli Karl 6 Temurning taklifiga rozilik bildirdi. Endi biz Amir Temurning bitta o'g'liga biroz to'xtalamiz, o'sha Mironshoh degan o'g'liga. Hurmatli tarixchilar bilishlaring kerakki, Amir Temurning xuddi shu davrda Amir Temurning Angliya qiroli Genrih 4 bilan olib borgan munosabatlarida g'arbiy viloyatlar hokimi o'g'li Mironshoh faol qatnashgan. Mironshoh otasining o'limiga qadar g'arbiy viloyatlarga, ya'ni diqqat qilamiz, g'arbiy Iron, Iroq, Ozarbayjon va Armaniston viloyatlarini boshqarar edi. Diqqat qilamiz. Endi o'sha davrda Yevropa davlatlarining nazariyasida shunaqa bir aqida bor ediki, agar keksayib qolgan Temur vafot etsa, uni joyiga Yevropa bilan aloqalar o'rnatib yurgan g'arbiy viloyatlar hokim shahzodasi Mironshoh chiqadi degan edi. Uning ustiga Mironshohning Yevropada obro'yi ham baland edi. Chunki Samarqandda Temuriylar davlatida Yevropadan kelgan savdogarlarni, xristianlarni hammasini Mironshoh o'z panohida olar, ularni himoya qilar edi. Shuning uchun ham diqqat qilamiz mana bu jumlaga, Mironshohni Yevropada katolik oqimining homiysi sifatida shuhrat qozonadi. Bu test, ya'ni Temurning qaysi o'g'li Yevropada katolik oqimining homiysi sifatida shuhrat qozongan desa, bu o'sha Mironshoh deb javob beramiz. Sizdan agar g'arbiy viloyatlarda belgilangan Mironshoh hokimlik qilayotgan desa, g'arbiy Iron, Ozarbayjon, Iroq va Armaniston deb javob beramiz. Endi keyingi ma'lumotimiz, demak, Fransiya ketdi, ya'ni Karl 6 Angliya tugadi, Mironshoh muammosi bilan Genrih 4. Endi oxirgi davlatimiz Yevropa bilan o'sha Ispaniya davlati. Ispaniya davlati haqida bilishimiz kerak bo'lgan birinchi ma'lumot, o'sha davrda Ispaniya nima deyilgan?
Kastilya deyildi. Endi Kastilya qiroli esa Genrix 3 edi. Endi bu Genrix 3 haqida keyingi testimiz, demak Anqara jangi oldidan mana bu jumlaga e'tibor beramiz. Sharq bilan juda qiziqib qolgan Yevropa qirolini belgilang desa, siz Genrix 3 deysiz. Ispaniya qiroli, o'sha hozirgi avvalgi Kastilya qiroli. Endi diqqat qilamiz. 1402-yilning bahorida Ispaniya elchilari, diqqat qilamiz, umumiy qilamiz, Ispaniya elchilari Amur Temur davlatiga yuboriladi. Ispaniya qiroli Genrix 3 elchilardan shunaqa maqsad ko'zlaydiki, elchilar ham Amur Temur oldiga ham Turkiya sultoni Bayezid Yildirim oldiga borish kerak edi. Ikkala davlatning ham siyosati, urf-odati, dini, qonunni o'rganish qaysi biri kuchli bo'lsa, o'sha tomonga turishni maqsad qiladi. 1402-yilda bahorida Genrix 3ning elchisiga javoban Amur Temur, diqqat qilamiz, Muhammad Qozi, e'tibor beramiz ismiga, Muhammad Qozi ismli vakilini Ispaniyaga javob elchisi qiladi. Ispanlar biladiki Amur Temurning kuchli ekanligini va birinchi elchiga javoban Muhammad Qozi keldi va 1403-yilda Ispaniya Amur Temur davlatidagi tashqi siyosatda eng muhim o'rin egallagan elchi, dunyoga mashhur elchi o'sha Ruy Gonsales de Klavijo'ni Amur Temurga elchi qilib yuboradi. Klavijo Samarqandda 3 oy yashaydi. 1404-yilning, demak, sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida. Va 1404-yilning sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida Samarqandda bo'lgan ispan elchisi nima uchun Samarqanddan chiqarib yuboriladi degan savolga siz, chunki Amur Temur Xitoyga yurish qilish munosabati bilan hammani chiqaradi Samarqanddan. Barcha elchilarni, boshqa elchilar kabi o'sha Klavijo'm 3 oylik sayohatidan keyin Samarqanddan chiqarib yuboriladi 404-yilning 21 noyabr kuni. Oradan 2 yil o'tadi. Ya'ni 406-yilning mart oyida u Ispaniyaga qaytib boradi. Nima qaytaryapti? 403-yil Ispaniyadan yuborildi. 404-yilning sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida bizda bo'ldi Samarqandda. 404-yilning 21 noyabrida Samarqanddan chiqarib yuborildi. 2 yildan keyin 6-yil mart oyida u Ispaniyaga yetib bordi. Endi Amur Temur faoliyati haqida Ruy Gonsales de Klavijo dunyoga mashhur 3 buyuk asar yozdi. Demak, birinchisini deb qo'yamiz. Buyuk Temur tarixi, ikkinchisi Temur qarorgohi, uchinchisi oddiygina Samarqandga sayohat kundaligi. Endi 3 asar haqida biz yuqoridagi mavzuda sizlar bilan ma'lumot almashgan edik, ya'ni 3 esdaliklari qaysi shaharda chiqqanligi. O'sha 1582-yilda Ispaniyaning Sevilya shahrida edi. Endigi ma'lumotimiz shundan iboratki, Temur davlatining tashqi savdosi. Albatta Samarqand eng muhim savdo shahri edi, chunki bu markaziy poytaxt shahri edi. Undan tashqari Amur Temur Samarqandning qishloqlariga quyidagi shaharlar nomini berdi. Birinchisi Damashq, ikkinchisi Misr, uchinchisi Bog'dod, to'rtinchisi Sultoniya, beshinchisi Sheroz. Demak Amur Temur Samarqand atrofidagi qishloqlariga sharqning buyuk shaharlari nomlarini berdi. Sababi e'tibor beramiz. Bu qishloqlar kattaligi, go'zalligi va atrofining obod etilganligi jihatidan ulardan ustun turmog'i kerak edi. Ya'ni buni bilishimiz kerak. Demak, Amur Temur davlatiga qaysi davlatdan nimalar olib kelingan savdo orqali? Demak, madanlar, turli xil madanlar. Temur davlatining ikkinchi qismi Xorasondan keldi, ya'ni Amdaryoning narigi tomonidan. Yoqut bilan olmoslar, tabiiy, bular Hind va Sindan keladi. Yoqut olmoslar. Atlas choy mushk, buni hamma biladiki, bu Xitoydan keladi. Atlas choy mushklar. Demak, madan Xorasondan, yoqut olmos Hind va Sinddan, atlas choy mushk esa Xitoydan. Endi shu yerda bitta qiziqarli ma'lumot yetib kelamiz, hurmatli tinglovchilar. Xitoy poytaxti Pekin Amur Temur hukm surgan davrda qanaqa nom bilan mashhur bo'lgan? Chiroyliroq nom, ya'ni Xon baliq. Biz yuqorida tilga olgan, o'sha 1404-yilning sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida Samarqandda bo'lgan ispan elchisi Klavijo'ning ma'lumot berishicha, Amur Temur davlatiga Xitoy poytaxti Xon baliqdan 8 tuyalik savdo karvoni kelgan. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Endi bu davrda Amur Temur va uning mahalliy noyiblari Xitoy va Hindistondan O'rta Osiyo orqali o'sha yaqin sharq Yevropa mamlakatlarini bog'laydigan ipak yo'lida xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha bir muncha choralarni amalga oshirgan. Sizdan agar Amur Temur davlati hukm surgan davrda Xitoy poytaxti nima deb nomlangan desa bilishingiz kerak. Xon baliq. Esda nima deb e'tibor beramiz? Xon baliq. Nechta tuyada savdo karvoni keldi? 800 ta ma'lumot Klavijo. Esdan chiqarmasligimiz kerak. Demak, shuning bilan 33-chi mavzuga bag'ishlangan Amur Temur davlatining tashqi siyosati deb nomlangan mavzudagi barcha o'sha testlarimizni, barcha ma'lumotlarimizni sizga aytdik, o'rgatdik, tushuntirdik. Sizlar kitob orqali yodlaysiz va video dars orqali beriladigan testni iloji boricha yuqori koeffitsiyentda ishlab, keyingi mavzuga tayyorgarlik qilasiz.